Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Sizlarni kanalimda ko'rib turganimdan juda ham xursandman. Bugun sizlarga juda ham ajoyib yangilikni yetkazib o'tmoqchiman. Videoni nomidan ham bilib olgan bo'lsalaringiz kerak. Ha azizlar, bu ikkala yosh bir-biriga ko'ngil qo'yishibdi va ahd paymon qilishibdi. Qani do'stlar, videoni oxirigacha tomosha qiling va o'zingiz xulosa chiqaring. Marhamat. Uxini bizga xabar berishicha, yosh istedodli aktyor Shahzod Sultonov hamda latofatli aktrisa Rayhon Asadovalar bir-biriga ko'ngil qo'yishgani va aktyor Shahzod Sultonov Rayhon Asadovaga ochiqchasiga sevgi izhor qilgani aytilmoqda. Rayhon Asadova yosh aktyordan bunday taklifni kutmagani bois hayratdanmi yoki xursandchilikdan bir lahzaga qotib qolgan deyilmoqda. Ma'lumot o'rnida Shahzod Sultonov 1996-yilda, Rayhon Asadova esa 1999-yilda tavallud topishgan. Do'stlar, sizningcha bu ikkala yosh bir-biriga munosibmi? Albatta, fikr va mulohazalaringizni kommentariyada yozib qoldiring. Biz esa bu ikkala yosh ijodkorimizga baxtu saodat va shirindan shakar jajji farzandlar tilab bugungi videomizga yakun yasaymiz. Do'stlar, bizni kuzatishda davom eting. Bizda faqat eng so'nggi va eng to'g'ri ma'lumotlar chiqariladi. Sizlar bilan Mirjalolbek bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha deb qolamiz.